Asroning pokizligi xalqimizning tanlashi. Asro boqmachilik bazasi. Uka apa tomoq üstünlüğünün yaxshi hamrohi, seyit bo'yicha 3 qat o'simlik javheri ichimligi. Mehrlarga to'lsin olam. Mehr alaydı sopun parashuga har bir oilaga mehr ato qil. Aysenning faqat rohitili yeningizda bor. Aysen xonim qizlar qag'isi. Mukofotlama deydi. Qarag'anda qo'shnur bu qitim yanada xalqni o'ylabdi-da. Ketar, yoshligimizni saqlashga ifsar o'zi yetar. Ifsar yurishlik girim buyumlari. Faxri alohida yuvish yurish turxonasi. Telefon 0991 371 92 66 371 92 66. Turminiz mehr muhabbatga to'lsin. Mehri yuvish yurishliklari. Mos keladi. Bu tabiiy shifoliq ne'mat Shinjong Yasin dorigarligining Uyg'ur tibobati mahsulotlari zavodida ishlab bozorga solinadi. Oldik, pokisni bilib qoldik. Bir ishlatib kunib qoldik. 2 aplik bir quti pokiz to'qash cha sopini odatdagi 3 quta suyuq cha sopiniga barobar. Pokiz yurishlik, pokizlik naqs. Elbap kala güç qizlari. Qilib o'tsan, pokliqing bilan elning faxrisan. Faxri alohida unumli kir yuvish yurishlikligi. Pokiz, pokizlikning boshlamchisi. Pokizdan alginab, qizil gul qo'l yuvish suyuqligi.